Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Aziz do'stlar, bugun men sizlarga детский 3 xil mana yonida cho'ntagi bor. Shularni anonsini, ya'ni отзыв ini yozib aytib beraman, ta'sirlarini. Chunki bu materiallarimizni men sizlarga aytay, materialni sifati, качество si juda ham chiroyli, juda ham bir sof materialdan tayyorlanganligi uchun narxini ham aytib o'taman. Nimaga buncha narx? Tikilish, bichilish hammasida juda yer bilan osmoncha. Siz aytayotgan 10 minglik yoki 15 minglik haligi pijamachalarga qaraganda ularni farqini sizlarga tushuntirib o'taman va narxini nima uchun bunday qo'yilganligini aytaman. Hozir buni narxi, misol uchun, tikilishlarini sizlarga ko'rsataman ochib turib. Bu bizni детский pijamachalarimiz. Оптом ga buni narxi, qarang, оптом uchun buni narxi 27 mingdan qilib beramiz. Оптом ga. Agar donaga olaman desangizlar, 30 mingdanga ketadi bular. Mana materialini sofligini ko'ring, tikilishini ko'ring, tugmachalarini ko'ring va yonidagi cho'ntagini ko'ring. Hech qanday ishlab chiqarish bunday qilib tikolmaydi. Yengi uzun. Agar juda men bilan narx navosini arzonlashtirish yoki boshqa haqida gaplashmoqchi bo'lishsa, kelib har bittasini tortib ko'ramiz. Bizni materialimiz og'irligi, grammaji, ya'ni sifati, asosan sifat, grammaj materialga qaraydi. Bizni materialimizni sifati, grammaji hamda likra qo'shilganmi yo'qligidan mana shuning uchun buni narxi sizlarga aytib o'tgan yuqoridagi narx. Bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Bu to'g'risidan bundan bizda bir 2000 ga yaqin bor. Judayam chiroyli tikilgan, bolajonlaringiz uchun tungi joziba deb qo'yamiz buni, sababi rosa sizni qalbingizdagi, ko'nglingizdagidek bo'lib ko'rinadi. Suratlarini albatta ko'rsatib o'tamiz. Ishtonchasi mana bunday holatda, mana buni ham ko'ring, tikilishlarini ko'ring mana. Bu hech qanday qo'lda tikilmagan. Qo'ldagi ishlab chiqarish emas. Chunki qo'lda bunday qilib tikisha olmaydi. Chevarlari zo'rlari ham bunday qilib tikisha olmaydi. Sababi buni o'zini mashinalari bor, qimmat-qimmat, o'shanga tikilgan. Shuning uchun bularning narxini 27 mingdan оптом ga gaplashaveramiz. Agar 2000 tani hammasini olib qo'yamiz desangizlar, aziz do'stlar, endi mana bu ikkinchisiga o'tamiz. Bu yonda cho'ntakchaligi. Xuddi shuni o'zi cho'ntakchaligi, materiallari, tikilishi, bichilishi hammasi shuni o'zi, faqat yengi qisqa. Albatta buni hali sezoni kelgani yo'q, lekin sezoni kelsa buni narxi ko'tarilib qoladi. Shuning uchun hozirdan olib qo'yishingizlarni sizlarga taklif qilardik. Albatta bularning bozori yaxshi bo'ladi. Chunki sifati juda ham zo'r, materiali zo'r tikilgan. Bu ikkalasining materiali bir xil. Mana material og'irligi, tikilishi hammasi yuqorida ko'rsatib o'tgan mana buni o'zi. Shuning uchun buni 3 xil anaqasi bor. Bu 126 размер, 28 размер gacha, bular 134 размер gacha ham bor. Bundan 2000 ga yaqin bor, hammasidan 3000 3000 dan bor. Bemalol bizga kelaverasizlar. Adresimiz Farg'ona viloyati, Beshariq shahri, Sirdaryo ko'chasi, 46-uyda Luksian tekstili. Bizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana shu telefon, shu video asosida ostida telefon raqamlarimizni yozib qo'yganmiz. Bizga murojaat qilaverasizlar, kelaverasizlar, olaverasizlar. Xudo xohlasa, Alloh sizlarning savdoyingizdan barakasini bersin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.